Assalomu alaykum, mening jajji, topqir, bilag'on o'quvchilarim. O'qish darsini o'rganish uchun tayyormisiz? Keling bo'lmasa, ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling. Unday bo'lsa, darsimizni boshladik. Sizlar bilan o'tgan darsimizda vatan matni bilan tanishgan edik. Bu matnni ifodali o'qib o'rgandingizmi? Orqali nimalarni o'rgandingiz? Bolajonlar, vatan o'zi aslida nima ekan? Keling, shu haqidagi fikrlaringizni o'z yaqinlaringizga so'zlab bering. Demak, vatan bu kindik qonimiz to'kilgan, siz va biz yashaydigan muqaddas joy. Bizning vatanimiz O'zbekiston. Vatanimizning poytaxti Toshkent shahri. Vatanimiz ozod va hur diyor. Bu yil vatanimiz O'zbekiston mustaqilligining 29 yillik bayramini nishonlayapmiz. Vatan haqida ko'plab qo'shiqlar, she'rlar, kitoblar yozilgan. Har bir inson o'z vatanini sevadi. Vatan matnidan so'ng siz maqollar haqida ham tanishdingiz. Bolajonlar, maqollar nima ekan? Maqollar xalq og'zaki ijodiga kiruvchi bir janr ekan. Bu maqollarni mazmuni qisqa orqali tarbiyalar ekan. Vatan haqida qanday maqollarni bilasiz? Qani, o'z yaqinlar bilgan maqollaringizni aytib beringchi. Men ham siz aytayotgan maqollarni eshitayapman bolajonlar. Vatan haqida yana quyidagi maqollar ham bor ekan. Keling, ularni birgalikda o'qiymiz. Ona yurting oltin beshiging. Baliq suv bilan tirik. Odam el bilan. Chamanni sevar odam vatanni. Vatani borning bor. Mehnati borning taxti bor. O'zga yurtda shoh bo'lguncha o'z yurtingda gado bo'l. Qarang bolajonlar, vatan haqida bir-biridan sermano, turmano maqollar berilgan. Bu maqollar insonni vatanni yanada sevishga, uning uchun fidoyilik ko'rsatishga undaydi. Biz mana shunday baxtli insonlarmiz. Vatanimiz tinch, osuda, vatanimizga bayramlar yarashadi. O'yin kulgilar, sizlarning raqs va she'rlaringiz yarashadi. Mustaqil davlatda baxtli insonlardanmiz. Albatta, bunga shukrona qilib tinchlikni qadriga yetishimiz zarur. Bugun sizlar bilan mana shu mavzuyimizdan keyingi, vatan mavzusidan keyingi mavzu bilan tanishamiz. Bu mavzu Toshkent O'zbekiston poytaxti deb atalar ekan. Haqida hali suhbatimizni davom ettirar ekanmiz. Bolajonlar, diqqatingizni ekranga qarating. Mavzuga quloq soling. Birgalikda tomosha qilamiz. Toshkent O'zbekiston poytaxti. Uzoq o'tmishda Toshkent mamlakatlarni bir-biri bilan bog'lagan. Toshkentdan Buyuk Ipak yo'li deb atalgan savdo karvoni yo'li o'tgan. Unga Sharq darvozasi nomi bejiz berilmagan. Ko'plab taniqli sayyohlar, olimlar, yozuvchilar va shoirlar O'zbekistonning bosh shahrini juda chiroyli ta'riflaganlar. Shuning uchun ham Toshkent do'stlik shahri, non shahri, bog'lar shahri, Osiyoning yuragi nomlari bilan mashhurdir. Toshkent yam-yashil daraxtlarga burkangan, so'lim va fusunkor bog'lari bilan odamlarni o'ziga jalb qiladi. Shaharda juda ko'plab madaniyat va istirohat bog'lari mavjud. Toshkentliklarning sevimli maskaniga aylangan Ulug'bek, G'afur G'ulom, Furqat, Zafar va bog'lardagi
turli daraxtlar, gul uchamanzorlar bahri dilingizni ochadi. Poytaxtimizdagi muzeylarda tarixiy, adabiy, musiqiy meroslarimiz avaylab qoldi. Toshkent metrosi haqiqiy me'morchilik mo'jizasi va yodgorligidir. Bugun poytaxtimiz metrosi uzunligi 38 kilometrlik yerosti yo'llari va 28 ta go'zal bekatlardan iborat. Tog' etagida joylashgan Toshkentning atrofidan bir nechta tog' daryolari oqib o'tadi. Ushbu daryolar shaharliklarni Chimyon tog'ining qorli cho'qqilaridan oqib kelayotgan toza va muzday suv bilan ta'minlaydi. Bolajonlar, lavha orqali nimalarni bilib oldingiz? Ha. Vatanimizni diqqatga sazovor maskanlari, joylari va muzeylari, metrolari haqida ma'lumotga ega bo'ldingiz. Matnda biz tushunishimiz qiyin bo'lgan ba'zi so'zlar uchrada bolajonlar. Keling, ularni ma'nosini o'rganib, tushunib olamiz. Buyuk ipak yo'li, savdo karvoni yo'li. Meros, varisga qoldiriladigan mulk. Metro, yer osti temir yo'li. Fusunkor, chiroyli, go'zal. Matndagi qiyin so'zlar ustida, ya'ni lug'at ustida ishlab oldik. Bu so'zlarni siz daftaringizga xususida ko'ring. Endi sizlar bilan mana shu o'rgangan mavzu yuzasidan mustahkamlash ishlarini olib boramiz. Bolajonlar, o'ng ustundagi so'zlarga mazmunan mos bo'lgan chap ustundagi so'zlarni chiziq bilan tutashtiring. Topshiriq sizlarga tushunarlimi? Demak, o'ng ustunda berilgan so'zlarni davomi bo'lgan chap ustundagi ma'nosi mos so'z birikmalarini topib, chiziq orqali ularni tutashtirar ekamiz. Keling, bu vazifani birgalikda bajaramiz. Avval ularni nima ekanligi bilan tanishib chiqamiz. Vatan qadrini bilmagan bolajonlar, bu nima edi? Meni zukko o'quvchilarim, bu maqollar ekan-a. Vatan qadrini bilmagan. Qani, davomini o'qib, unga mos so'z birikmasini qidiramiz. Oltin beshiging, o'z qadrini bilmas, baxti bor, o'zingga halokat. Qay bir mos? Barakalla. Vatan qadrini bilmagan o'z qadrini bilmas. Bolajonlar, qolgan maqollarni siz avval ularga mos bo'lgan qismini topib, o'z yaqinlaringizga aytib bering va daftaringizga bu maqollarni yozib oling. Endi bolajonlar, videolavhada nimalarni ko'rdingiz? Nimalarni bilib oldingiz?
Vatanimizni go'zalligini ko'rib xursandmisizmi? Keling, hozir o'rganganlaringiz va ko'rganlaringiz asosida Toshkent O'zbekiston poytaxti mavzusini birgalikda mustahkamlaymiz. O'zbekiston mustaqil davlat. Nima degani bu? Keling, shu jumlani mazmuniga quloq solaylikchi. Mustaqil davlat so'zining ma'nosi nima ekan? Mustaqillik. Bizga nafaqat mustaqillik, bizga nafaqat iqtisodiy imkoniyatlar, balki ma'naviy tiklanish imkoniyatini ham berdi. Biz mustaqil davlat sifatida o'zimizning ichki va tashqi siyosatimizni belgilab oldik. Mustaqillik tufayli unutilayotgan qadriyatlarimiz tiklandi, sayqal topdi. Mustaqillik bu eng avvalo huquqdir. Ya'ni ushbu so'zning zamirida katta va uncha mujassamdir. Mustaqillik bu mustaqil, hech kim muhtoj bo'lmaslikdir. Biz mehr va muhabbatni, sadoqat va fidoilikni munis onalarimizdan, bebaho vatanimizdan olamiz. Shu aziz vatan barchamizniki. Uning baxtu saodati, yorug' istiqboli, farovon kelajagi uchun yashash, kurashish kerak bo'lsa, jonini fido qilish shu muqaddas zaminda yashayotgan har bir inson uchun baxtdir. Hozir sizlar bilan rasmlar so'zlaydi o'yinini birgalikda o'ynaymiz. Rasmlarga mos ta'rifni topasiz. Keling, hozir rasmlarni diqqat bilan ko'ring, ularga mos ta'riflarni birgalikda topamiz. Rasmlarni kuzatdingizmi? Nimalar tasvirlanibdi? Ha, to'g'ri javoblarni eshitayapman. Vatanimizning diqqatga sazovor eng go'zal maskanlari tasvirlanibdi. Endi ularga mos ularning nomlarini, ta'riflarini toping. Toshkent metropoliteni. Chiziqcha bilan qaysi rasmga yo'naltiramiz buni? Rasmdan topdingizmi? Barakalla, bolajonlar. Toshkent kuranti. Mana shu ta'rifga qaysi rasm mos? Mana Toshkent kurantini rasmi. Mustaqillik va ezgulik monumentichi. Qolgan rasmlarni qaysi biriga shu ta'rif mos keladi? Ha. Sirki u yerga borib dam olib kelgan sizlar bolajonlar. Esingizga tushdimi? Mana Toshkentning o'sha muhtasham sirk saroyi, O'zbek milliy akademik drama teatri. Bu yerga ham o'z ota-onalarimiz bilan borib, madaniy hordiq chiqarganmiz. Endi navbatdagi topshiriq. Bizning boyliklarimiz. Ekranda qanday boyliklarimizni ko'rayapsiz? Ha, ekranda paxta, foydali qazilmalarimiz, ularni yig'ish ishlari va oltin. Yana ekranda foydali qazilmalarni yig'ib olish jarayonlari tasvirlangan. Bu bizning boyliklarimiz, avlodlarimizning kelajagi uchun xizmat qiladi. O'z xalqi mehmondo'st xalq. Bizda mehmon otangdek ulug' degan naql ham bor. Milliy taomlarimiz hammaga yoqadi. Chet eldan kelgan birodarlar bizni sevib iste'mol qilishadi. Mana ekranda siz ko'rib turgan bir-biridan mazali taomlar tasvirlangan. Bolajonlar, hozir sizlarga men bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Siz vataningizni gullab yashnashi va rivojlanish uchun qanday hissa qo'shmoqchisiz? Keling, shu savolga o'z yaqinlaringizga ayting. Men vatanimni gullab yashnashi uchun a'lo baholarim va namunali xulqim bilan xizmat qilmoqchiman degan gaplaringizni eshitayapman va men bunga ishonaman. Siz ertamiz egalarisiz. Navbatdagi topshiriq bu mustaqil topshiriq.
Matnni qismlarga bo'lib o'qing. Har bir qism sarlavha qo'ying. Toshkent O'zbekiston poytaxti matnini qayta hikoya qiling. Topshiriq sizlarga tushunarlimi? Bolajonlar, karantin qoidalariga rioya qiling. O'z vaqtida qo'llaringizni yuvishni unutmang. Shu bilan darsimiz ham o'z nihoyasiga yetmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda siz bilan ko'rishguncha sog' omon bo'ling bolajonlar. Xayr. Assalomu alaykum, mening jajji o'quvchilarim. Bugungi ona tili darsiga tayyormisiz? Darsliklaringiz, daftaringiz, o'quv qurollaringizni tayyorlab oldingizmi? Barakalla. Unda darsimizni boshlaymiz. Bugun siz bilan o'tilgan mavzularimizni mustahkamlashga doir mashqlar bajaramiz. Hozir uyga berilgan mustaqil topshiriqni tekshiramiz. Bolajonlar, sizga uyda mustaqil bajarishingiz uchun 12-chi mashq berilgan edi, to'g'rimi? 12-chi mashqda siz 3ta gap tuzishingiz kerak edi va ularning oxiriga mazmuniga qarab nuqta, so'roq va undov belgilarini qo'yishingiz kerak edi. Bu uyga vazifani hamma har xil bajardi. Ekran qarshisida nechta o'quvchi o'tirgan bo'lsa, hammasida har xil gaplar tuzilgan. Bularni albatta ustozlaringiz tekshirib, a'lo baho qo'yadi degan umiddaman. Keling, siz bilan gap mavzusi haqida olgan bilimlarimizni mustahkamlashga o'tamiz. Men sizga savol beraman, siz esa yaxshilab o'ylab javob bering. Chunki biz siz bilan o'tgan darsimizda gap haqidagi ma'lumotni takrorlab o'qib olgan edik. Xo'sh, birinchi savolni o'qiyman. Gapning birinchi so'zi qanday harf bilan boshlanadi? Yaxshilab o'ylang. Gapning oxiriga qanday tinish belgilari qo'yiladi? Xo'sh, savollarga javob berishga tayyormisiz? Mening jajji zukko o'quvchilarim, qani, bergan javoblaringizni tekshiramiz. Gapning birinchi so'zi qanday harf bilan boshlanar ekan? Gapning birinchi so'zi bosh harf bilan boshlanadi. Xo'sh, uning oxiriga qanday tinish belgilari qo'yiladi? Uning oxiriga nuqta, so'roq belgisi va undov belgilari beradi. Rasmga diqqat bilan qarasak, qarang, bu yerda kuz fasli tasvirlangan. Kuzda esa birinchi kundan boshlab bizda bilimlar kuni hamma bolajonlar, ota-onalar maktabga oshiqishadi. Qo'llaridagi chiroyli gullari bilan o'qituvchilarining oldilariga shoshilib borishadi. Siz uydan maktabga, maktabdan uyga qaytguncha xavfsiz yo'lni bilasizmi? Agar bilmasangiz, albatta bilib oling, chunki sizni xavfsizligingiz eng birinchi o'rinda turadi. Keling endi bunga berilgan matnni o'qib olamiz. Bilimlar kuni. Bugun o'qishning birinchi kuni. Sinfdoshlar uchrashdi. Bundan juda xursand bo'lishdi. Hozir ular qo'llaridagi gullarini va xursandchiliklarini sevimli o'qituvchilariga ulashadilar. Siz ham darslar boshlanishini intiqlik bilan kutdingizmi? O'quvchilar, maktabda puxta bilim egallang. Bu yerda gaplarga diqqat bilan qarasak, agar gaplarning birinchi so'zlari bosh harf bilan boshlangan, oxiriga esa nuqta, so'roq va undov belgilari qo'yilgan. To'g'rimi? Endi siz bu gaplarni o'qishimga yana e'tibor bering. Qani, oxiriga nuqta qo'yilgan gapni qanday o'qiyman? Oxiriga so'roq qo'yilgan gapni qanday o'qiyman? Va undov belgili gapni qanday o'qiyman? Diqqat qilib eshitib. Bugun o'qishning birinchi kuni. Sinfdoshlar yo'lda uchrashib qolishdi. Bundan juda xursand bo'lishdi. Hozir ular qo'llaridagi gullarini va xursandchiliklarini sevimli o'qituvchilariga ulashadilar.
Siz ham darslar boshlanishini intiqlik bilan kutdingizmi? O'quvchilar, maktabda puxta bilim egallang. Endi mana shuning ichidan matnimizdagi gapning 3 ta turiga mos gaplarni ajratib yozib olamiz. Bugun o'qishning 1-chi kuni. Bu gap bizga xabar beryapti, shuning uchun bu gapning oxiriga biz nuqta belgisini qo'ydik. 2-chi gap. Darslar boshlanishini intiqlik bilan kutdingizmi? Bu gap so'rash o'rnatilgani uchun uning oxiriga biz so'roq belgisini qo'yamiz. Endi oxirgi gapimizga diqqat qiling. O'quvchilar, maktabda puxta bilim egallang. Buni men sizga qisqa-hayajon bilan, sizni yaxshi o'qishingizni istab, sizga yaxshilik istab aytdim. Demak, buning oxiriga shuning uchun men undov belgisini qo'ydim. Endi bu gaplarni chiroyli qilib daftaringizga ko'chirib oling. Qani, stulda chiroyli o'tiramiz, qaddimizni tik tutamiz va albatta ruchkamizni ham to'g'ri tutgan holda husnixat qoidalariga rioya qilib yozib olamiz. Hammamiz darsliklarimizni qo'limizga oldik. Bugun siz bilan 13-chi va 14-chi mashqlar ustida ish olib boramiz. 13-chi mashqni topib oling. Xo'sh, boshladikmi? 13-chi mashq. Har bitta mashqqa topshiriq beriladi. Mashqni bajarishdan oldin esa albatta bu topshiriqlar bilan biz tanishib chiqishimiz kerak bo'ladi. Qani 13-chi mashqqa berilgan topshiriqlarni bir o'qib olaylikchi? 13-chi mashq bizdan birinchi bo'lib o'qing deb so'rayapti. Keling, men o'qiyman, siz esa kuzating. Albatta kuzating, chunki kuzatganingizda so'zlarning qanday yozilishi esingizda qoladi. Men maktabga har kuni mana shu katta yo'l bilan boraman. Yo'lning chetida bir oyoq so'qmoq bor. O'ng tomonidan katta kanal oqadi. Kanalning ikki tomonida qator mirzateraklar. Shu bilan matn tugadi. Matn oxirida 3 ta nuqta qo'yilgan. Buning ma'nosi matnning davomi bor degani. Sizlar uchun bolajonlar qisqa parcha berilgan. Endi mashqqa berilgan keyingi topshiriqni o'qib olamiz. Nechta gap o'qidingiz? Sizdan so'rayapti. Nechta gap o'qidingiz? Hozirgina gapning belgilarini siz bilan takrorlab oldik. Esingizdami? Demak, gapning birinchi so'zi bosh harf bilan boshlanadi. Oxiriga esa nuqta, so'roq yoki undov belgilari qo'yiladi. Bu matnimizdagi barcha gaplar xabar bergan. Uning oxiriga shuning uchun nuqta qo'yilgan. Keling, men ochdik. Xo'sh, nechta gap o'qidik? To'ppa-to'g'ri, 4 ta gap o'qidik. Bolajonlar, xuddi sizga o'xshagan bola maktabdan uyiga boryapti. Maktabdan uyiga borguncha yo'lini ta'riflab beryapti. Matnning mazmuniga e'tibor beradigan bo'lsak, meni diqqatimni tortgan so'z bu mirzateraklar. Mirzaterak bu daraxt. Daraxtlar bilasiz, bizning tabiatimizda juda katta o'rin egallaydi. Shoxlari, ildizlari bilan tabiatimizni asrashga, havoni tozalashga juda katta hissa qo'shadi. Keyingi topshirig'iga o'tadigan bo'lsak, gaplarni xat qoidalariga amal qilib yozing debdi. Xo'sh bolajonlar, endi xuddi mana rasmda ko'rsatilgandek, stulda gavdangizni tik tutib o'tiring. Ruchkalarni ham to'g'ri ushlang. Hozir biz berilgan matnni kitobdan ko'chirishimiz kerak bo'ladi. Men sizga bitta gapini yozib ko'rsataman, siz esa davom ettirasiz. Qoidaga rioya qilgan holda o'tirib olingchi. Barakalla. Daftaringizni qiya qo'ygan holda e'tibor bilan qarab turing. Doskada yozaman, qo'l harakatlarimga e'tibor bering.
Xo'sh, bolajonlar, men sizga hozir birinchi gapni yozib ko'rsatdim. Men maktabga har kuni mana shu katta yo'l bilan boraman. Davomini yozib qo'ying. Xo'sh, bolajonlar, mashqni ko'chirib ulgurdingizmi? Barakalla. Endi darsligimiz bilan ishlashni davom ettiramiz. 14-mashq. Mashqning shartini o'qiyman. O'qing. Eslab qolishga harakat qiling. Demak, oldin buni biz o'qishimiz kerak ekan va matnni eslab qolishga harakat qilishimiz kerak ekan. Bolajonlar, bu mashqni eslab qolib yozishingizga yordam berishim uchun sizga bitta taklifim bor. Oldin siz o'zingiz o'qib oling. Keyin esa men bilan birgalikda o'qiysiz. Qani? Topshirig'im tushunarlimi? Boshladik. Ulgurdingizmi? Endi men o'qiyman, siz esa kuzating. Ziroat opa ishdan qaytayotganida qizchasi Odila eshik oldida o'ynab yurgan edi. U yugurib borib onasini quchoqladi. Ona Odilaning peshonasidan o'pdi. Sumkasidan 3 dona konfet ham olib berdi. Xo'sh, kuzatdingizmi? Endi sizlar qilishingiz kerak bo'lgan ba'zi jihatlarni sizga aytib o'taman. Birinchi gapimizda onaning ismini eslab qolamiz va qizchaning ismini ham eslab qolamiz. Onaning ismi Ziroat opa, qizchaniki esa Odila. Birinchi gapni yana bir marta o'qiyman. Ziroat opa ishdan qaytayotganida qizchasi Odila eshik oldida o'ynab yurgan edi. Bu gapimizda kimlar haqida gap boryapti? Ziroat opa va u kishining qizchalari Odila haqida. Ziroat opa qayerdan qaytayotgan edilar? Ziroat opa ishdan qaytayotgan edi. Odila qayerda o'ynab yurgan edi? Eshik oldida o'ynab yurgan edi. Eslab qoldingizmi? Eslab qolganingizni xat boshidan gapning birinchi so'zini bosh harfda boshlab yozing. Birinchi gapni yozib oling. Xo'sh, uddaladingizmi? Uddaladingiz deb o'ylayman. Keling endi ikkinchi gapni o'qiymiz. U yugurib borib onasini quchoqladi. E'tibor bering. Men gapni oxiriga yetmasdan orada to'xtab qolyapman. Demak, shu joyga kelganda siz virgul belgisini qo'yishingiz kerak bo'ladi. Yana bir marta o'qiyman. U yugurib borib onasini quchoqladi. Xo'sh, gapimizni davom ettiramiz. Eslab qolganingizni yozib oling. Ulgurdingizmi? Keyingi gapga o'tamiz. Ona Odilaning peshonasidan o'pdi. Biz yaxshi bilamizki, birinchi sinfda o'tganmiz, kishi ismlari bosh harf bilan yoziladi. Gapning o'rtasida kelsa ham, shu narsaga ham e'tibor bering. Eslab qoldingizmi? Eslab qolganingizni esa yozib oling. Va oxirgi gapimiz 3 dona konfet ham olib berdi. Bolajonlar, bu yerda siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan bitta so'z bor. Biz konfet deb aytsak ham konfet deb yoziladi. Shu narsa esingizdan chiqmasin. Ulgurdingizmi? Barakalla. Ana endi yozganlaringizni bir marta o'qib chiqing. Uddaladingiz degan umiddaman. Agar kimdir qiynalgan bo'lsa, kelasi darslarda bu mavzularni yaxshilab o'zlashtirib bajarishga harakat qilsin. Bolajonlar, bugungi darsimiz sizga yoqdimi? Yoqdi degan umiddaman. Siz bilan biz bugun gap haqidagi ma'lumotlarni yana bir marta mustahkamlab oldik. Gapning birinchi so'zini bosh harf bilan yozish kerakligini, oxiriga tinish belgilaridan mosini qo'yish kerakligini yana bir marta mashqlar asosida bilib oldik. 15-mashqni bajarasiz. Sherni o'qiysiz.
she'rimiz juda ham chiroyli, Zafar Diyorning O'zbekistonni bog'lari, bo'stonlari haqida yozgan o'qiymiz. Do'stlar, mening yurtimni O'zbekiston deydilar. Dong'i tutgan dunyoni bog'u bo'ston deydilar. She'rda nechta gap bor? Birinchi gapni yozing. Shu gapda nechta so'z bor? Bolajon, she'rda nechta gap borligini va gapning oxiriga tinish belgilari qo'yilganiga qarab, she'rdagi gaplar sanalishini o'tgan edik. Shunga qarab, uyga vazifani puxta bajarasiz degan umiddaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr deb qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Salom mening jajji o'quvchilarim. Bugungi matematika darsiga tayyorlanib oldingizmi? Intiqlik bilan kutib o'tiribsizmi? Juda ham yaxshi. Barchamiz darsligimizni, o'quv qurollarimizni tayyorlab oldik. Stulimizda chiqdik. Unda darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumizni o'tishdan oldin esa uyga berilgan mustaqil topshiriqni tekshirib olamiz. Siz uyda 7-betdagi 5-chi va 6-chi misollarni bajarishingiz kerak edi. Tekshirishga tayyormisiz? Sizga 5-chi misolda berilgan sonlarning yig'indisini va ayirmasini topishingiz kerak edi. Uddaladingiz degan umiddaman. Qani? Mening yozganlarim bilan o'zingizni yozganlaringizni solishtirib ko'ring. Javoblari va amallar to'g'ri yozilganmikan? Tekshira oldingizmi? To'g'ri bajarganingiz. 6-misolda ham sonlarning yig'indisini va ayirmasini topish kerak edi. Berilgan natijalarni tekshirib oling. Tekshirib oldingizmi? Unda barakalla. Keling siz bilan matematik mashqlarni bajarib olsak. Hozir o'lkamizda juda ham chiroyli kuz fasli kirib keldi. Hamma joyda daraxt barglarini sarg'aygani, quyoshimiz unchalik ham qizdirmayapti. Shuning uchun biz issiqroq kiyinib olyapmiz. Va albatta, dehqonlarimiz, bog'bonlarimiz yetishtirgan hosillarini yig'ib olishyapti. Mana bu yerda qarasangiz, bolalar bog'da va dalada ishlashyapti. Bog'da siz bilganingizdek mevalar, dalada esa sabzavotlar yetishtiriladi. Bolajonlar, dehqonlar ham, bog'bonlar ham yetishtirgan barcha hosillarini dasturxonimizga baraka, ko'rk bo'lishi uchun olib kelishadi. Hozirgi paytda bozorlarimizda mana bunday elektron tarozilardan foydalaniladi. Mana bunday tarozilar esa siz bolajonlarga maxsus ishlab chiqarilgan, siz ham tarozidan foydalanishni o'rganishingiz uchun. Xo'p, keling siz bilan taroziga qo'yilgan narsalarning massasiga qarab taqqoslaymiz. Birinchi rasmga qarang. Tarozida bir pallasida nok, ikkinchi pallasida esa olma turibdi. Diqqat bilan tarozining ko'rsatkichiga qarasak, ularning ikkalasining og'irligi teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi tarozida poliz ekinlari qo'yilgan, to'g'rimi? Poliz ekinlaridan qovoq va karam bor. Qovoq ham, karam ham sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan vitaminlarga boy. Ularni albatta kuzda, qishda yetarli darajada iste'mol qilishga harakat qiling. Rasmga diqqat bilan qaraydigan bo'lsak, qovog'imiz karamdan og'irroq turibdi. Chunki mana bu yerdagi ko'rsatkichi og'ir tomonga bosadi, yengisi salgina. 3-chi bilan qarasakchi, bu yerda tarozimi? Yo'q. Xuddi taroziga o'xshab, bolajonlar mazza qilib uchishi, o'ynashi uchun arg'imchoq qilishgan. Bu yerda sakrab, bolalar o'zini og'irligini tashlab, bemalol o'ynay olishadi. Tarozini biz kunlik hayotimizda ishlatamiz.
Keling, siz bilan yana topqirligimizni, chaqqonligimizni bir sinab ko'ramiz. Mana bu yerda sonlar berilgan. Bu sonlarning barchasi bir xonali sonlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bolajonlar, siz shuni qo'shib, natijasini qulay usul bilan tezroq topish yo'lini o'ylab toping-chi. Endi mana bu yerda kataklarda berilgan shakllarga qaraymiz. Kvadratlarning har birida shakllar bor. Mana bu yerdagi bo'sh katakka kerakli shaklni qo'yishimiz kerak. Bunday topshiriqni bajarishda siz albatta juda ham sinchkov bo'lishingiz kerak. Qanday qilib buni topish mumkin? O'ylab ko'ring-chi, balki topa olasiz. Qani solishtiramiz mening javobim bilan. Bu yerda mana bu shakl ikkinchi shakl yetmay turganida. Sababi agar qaraydigan bo'lsak, bu yerdagi shakllarda uch burchak, to'g'ri to'rt burchak va yarim aylana bor. Ularning rangi qizil, sariq va havorang. Endi bo'sh ketakcha turgan qatorga e'tiborimizni Yarim aylana bor, uch burchak bor, bizga qaysi shakl kerak edi? To'g'ri to'rt burchak shakli kerak edi. Endi to'g'ri to'rt burchak shakli mana odamchamiz bor. Lekin bizga uning rangi to'g'ri kelmadi. Chunki sariq bor, havorang bor, qizil yo'q edi. Shuning uchun biz mana shu shaklni tanlab qo'ydik. Hammada shunday javob bo'ldimi? Davom ettiramiz. Endi Berilgan sonlarni o'nliklarga va birliklarga ajratib joylashtirib qo'yilgan. Keling, siz bilan buni tahlil qilamiz. 67 sonida nechta birlik va nechta o'nlik bor? 67 sonida 7 ta birlik va 6 ta o'nlik bor. 96 sonidachi? 96 sonida 6 ta birlik, 9 ta o'nlik bor. 44 sonida 4 ta birlik 49 sonida esa 9 ta birlik va 2 ta o'nlik bor. Bolajonlar, hozir biz siz bilan takrorlab olgan og'zaki mashqlarimiz bugungi yangi juda ham kerak bo'ladi. Bugun siz bilan 8-chi va 9-chi betlarda ishlaymiz. Yangi mavzumiz 96 ayru 44 ko'rinishdagi misollarni yechish bo'ladi. Qanday qilib ikki xonali sondan ikki xonali sonni ayirish mumkin? Sizning kitobingizda buning ikki xil turi ko'rsatilgan. Marhamat. Endi esa uni og'zaki tahlil qilamiz. Diqqat qiling va meni yaxshilab tinglang. 96 ayru 44. Hozir tahlil qilganimizdek, bu sonlarni o'nliklar va birliklar bo'lsak 96 sonida 6 ta birlik, 44 sonida esa 4 ta birlik bor. Oldin birliklarni ayiramiz. 6 dan 4 ni ayiramiz. Javob bo'ladi. Endi o'nliklar qoldi. O'nliklar xonasida 9 va 4 turibdi. 90 dan 40 ni ayiramiz. Javob 50 bo'ladi. Endi ikkala natijani qo'shib 50 ga 2 ni qo'shsak, javob 52 bo'ladi. 96 dan 44 ni ayirsak, ayirma 52 ga teng bo'lar ekan. Bu birinchi usul. Endi ikkinchi usulga e'tibor beramiz. 96 dan 44 ni ayiramiz. 96 dan oldin 44 ning ichida nechta 10 bo'lsa, o'shani ayiramiz. 96 dan 40 ni ayirsak, javob 56 bo'ladi. Endi natijadan 44 ta qolgan 4 ta birlikni ayirib tashlaymiz. 96 dan 4 ni ayirsak, ayirmamiz 52 ga teng bo'ladi. 96 dan 44 ni ayirsak, yana natijamiz 52 bo'ldi. Demak, agar siz shunga o'xshash misollarni ko'rsangiz, qanday qilib yechishni o'rganib oldingiz va hech qiynalmaysiz degan umiddaman.
Endi darsligimiz bilan ishlaymiz. Ikkinchi masalaga qaradik. Hammamiz daftarimizni ochdik. Ikkinchi masala deb yozdik. Yozdingizmi? Masalamizni ishlashdan oldin esa har doimgidek masala matnini o'qib olamiz. Men o'qiyman, siz esa kuzating. Anor solingan yashik 12 kg. Uzum solingani esa undan 2 kg yengil. Uzum solingan yashik necha kilogram? Bolajonlar, masalaning matni tushunarlimi hammaga? Xo'sh, masalamiz nima haqida? Masalamiz mevalar haqida. Anor va uzum. Ular nimaga joylashtirilgan? Ular yashiklarga joylashtirilgan. Anor solingan bitta yashikning massasi ma'lummi? Anor solingan bitta yashikning massasi necha kilogram ekan? 12 kilogram ekan. Uzum solingan yashikning massasichi 12 kilogramdan anordan 2 kilogram yengil ekan. Yengil deganda biz nimani tushunamiz? Hozirgina siz bilan tarozida buni ko'rib chiqdik, to'g'rimi? Endi masalaning qisqa shartini tuzamiz. Bizda masalaning qisqa shartini tuzish uchun asosiy so'zlarimiz bor. Anor va uzum. Anor 12 kilogram. Uzum esa undan 2 kilogram yengil. Buni mana bunday ko'rsatkich bilan belgilab qo'ysak bo'ladi. Xo'sh, uzum necha kilogram ekanligini topish uchun yana bir marta yengil so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, 12 dan 2 ni ayiramiz. Bu uzum solingan yashikning massasi kelib chiqadi. Javob: uzum solingan yashik 10 kilogram. Daftaringizga chiroyli qilib husnixat asosida yozib oling. Endi 8-betdagi 3-chi misolga qaradik. 3-chi misolni siz mustaqil ravishda bajarib oling. Albatta, daftarga misollarni yozayotganda har bitta sonni o'zini xonasiga husnixat qoidasi asosida yozish emasin. Amal ishoralarini ham chiroyli qilib yozing. Daftaringiz ozoda bo'lsin. Misollarimizni natijasini tekshirib olamiz. Uddaladikmi? Barakalla bolajonlarim. Endi siz bilan 4-chi misolga o'tamiz. Bu pomidorimizchi sonlarni, 10li sonlarni hammasini olib olib, yugurib o'rinlarini almashtirib qo'yibdi. Sonlarni o'sib borish tartibida joylashtiramiz. Keling, yana bir marta sanab olamiz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Sonlarni daftaringizga chiroyli qilib yozib oling. Yozganingizda daftaringiz qiya tursin, o'z gavdangizni tik tuting va albatta toza saqlang. Xo'sh, bolajonlar, yozib oling. Barakalla. Ana endi keyingi misolga o'tamiz. Sonlarni ayirmasini topish uchun biz ayirish belgisidan foydalanar edik. Qani, boshladik. 38 va 30 ning ayirmasi, 80 va 50 ning ayirmasi, 47 va 22 ning ayirmasi, 59 va 36 ning ayirmalari nechiga teng bo'lganini mening yozuvim bilan solishtirib ko'ring. To'g'ri bajargansiz degan umiddaman. Xo'sh, bolajonlar, uddaladingizmi? Mening zukko o'quvchilarim albatta uddalagan. Bolajonlar, endi sizga mustaqil topshiriq beraman. Mustaqil bajarishingiz uchun 9-betdagi 6-7 misollar bo'ladi. 6-misolda siz berilgan sonlarni qo'shnisini topishingiz kerak bo'ladi. Ulardan bitta oldin va bitta keyin kelgan sonlarni topasiz. Bu mashqni ham siz bilan o'tgan darsimizda bajargan edik.
va 7-misolni ham chiroyli qilib tartib bilan husnixat yozasiz. Javoblarni chiqarishda esa albatta e'tibor bering. Endi bolajonlar, xayrlashamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr. E'tiboringiz uchun rahmat.